bo'lsin. Tabriklaymiz. Mirqodir polvon. Muborak bo'lsin. Toshkent Oxunboboyev. Yangi otvozimiz Ibodulla akamizning dizeli bilan. Omon bo'lsin, Mirqodir polvon, omon bo'lsinlar. Pastki marramizga, Ey, Yorvar polvon! Yuqori marramizga bugungi to'yimizning mutlaq qahramoni Toshkent, aziz do'stlar, Mirislom otamizning nabirasi Mirvali hoji polvonni o'g'illari Mirqodir polvon tashadi. Omon bo'lsin, tabriklaymiz. Solimlar muborak bo'lsin. Toshkent Oxunboboyev Ibodulla akamizning yangi dizel nomlari bilan qahramon bo'ldi. Solimini beramiz. Tabriklaymiz. Hoji aka, tabriklaymiz. Solimlar muborak bo'lsin. Sobir aka, Ibodulla aka, tabriklaymiz. Solimlar muborak bo'lsin. Astoydil niyat qilgan ekanlar. Qani? Ilohi amin. Yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin, yurtboshimiz omon bo'lsin. Yurtda, elda, xalqda mana shunday to'ylar bardavom bo'lsin. Solim bergan akalarni xonadonda quvonchli kunlar bardavom bo'lsin, xursandchilikka kelaylik. Mirqodir polvon otalarga o'xshagan katta polvon bo'lsin. Sallallohu taala ala xayri xalqihi Muhammadin va ala alihi ashabihi ajmain. Bi rahmatiga ya arhamar rohimin. Xush kelibsizlar, omon bo'linglar.